Assalomu alaykum. Shu kecha kunduzda jahonda ro'y bergan eng muhim voqealar tafsiloti bilan studiyada Shahnoza Qurbonboyeva. Bugun dasturimizda. Medvedev teraktni tashkillashtirgan barchadan o'ch olishga va'da berdi. Rossiyaga muhojirlarning kirishini cheklash taklif qilindi. Ukraina bir kunda Avdiivka hududida qariyb 350 nafar askarini yo'qotgan. Ukraina ushbu ma'lumotni tasdiqlamadi. Tel-Avivda aholi Netanyahu iste'fosini talab qilmoqda. G'azodagi Al-Shifo kasalxonasida 170 nafar falastinlik halok bo'ldi. Ispaniya, Irlandiya, Sloveniya va Malta hukumatlari Falastin davlatini tan olish borasida bayonot imzoladi. Rossiya xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev Krokus City Hall'dagi teraktni tashkillashtirishda ishtirok etgan barchadan o'ch olishga va'da berdi va ularni qonuniy va asosiy nishon deb atadi. Biz hammadan qasos olamiz va kelib chiqishi va maqomidan qat'iy nazar ishtirok etgan har bir kishi endi bizning qonuniy va asosiy maqsadimiz bo'ladi deb yozdi Medvedev. Teraktga aloqadorlarni barchasini o'ldirish kerak, hammasini. Kim to'lagan, kim hamdardlik bildirgan va kim yordam bergan bo'lsa, barchasini o'ldirish kerak deb yozdi. Rossiya xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev Telegram kanalida. Eslatib o'tamiz, 22 mart kuni kechqurun Rossiyaning Krasnogorsk shahridagi Krokus City Hall konsert zalida sodir etilgan terakt natijasida 137 kishi halok bo'lgan, yana 154 kishi jarohatlangan. Rossiya favqulodda xizmatlari vakillari bu yakuniy raqamlar emasligini ta'kidlagan. 23 mart kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin teraktning barcha 4 nafar bevosita aybdori qo'lga olinganini aytgan. Davlat rahbari 24 martni umumxalq motam kuni deb e'lon qildi. Rossiya Davlat Dumasi deputati Mikhail Sheremetov muhojirlarning Rossiyaga kirishini urush davrida cheklashni taklif qildi. Bu haqda RIA Novosti xabar berdi. Maxsus harbiy operatsiya chog'ida ichki xavfsizlikni ta'minlash maqsadida muhojirlarning mamlakatimizga kirishini cheklashni taklif qilaman. Afsuski, chegarani kesib o'tayotgan xorijliklar birinchi navbatda o'zlariga xavf tug'diradi, chunki ular avtomatik tarzda G'arb razvedka xizmatlarining Rossiyada terrorchilik harakatlari uchun sharoit yaratish, shuningdek, vaziyatni beqarorlashtirish uchun qiziqish obyektiga aylanadi, dedi deputat. Mikhail Sheremetov Rossiyaga yaxshi niyat bilan keladigan xorijliklarni hurmat qilishi, afsuski, ularning ayrimlari ko'r-ko'rona zarar yetkazish uchun foydalanilayotganini ta'kidladi. Afsuski, hozirda odamlar qanday niyatda kirib kelayotganini aniqlashga vaqtimiz yo'q, chunki barcha kuch va vositalar mamlakatimiz sarhadlarini himoya qilishga qaratilgan. Shuning uchun men maxsus operatsiya davomida muhojirlar Rossiyaga sayohatlarini istisno qilishi kerak deb hisoblayman, dedi u. Ukraina armiyasi 23 martdagi janglarda Avdiivka hududida 350 ga yaqin askarni yo'qotgan. Bu haqda Rossiya Mudofaa vazirligi bayonotiga tayangan holda TASS nashri xabar berdi. Avdiivka hududida jangovar bo'linmalar faol harakatlarni amalga oshirib, qulay pozitsiyalarga o'rnashdi hamda Netayl va Umanskaya Ocheretina yaqinidagi Ukraina qo'shinlari va texnikasiga zarba berishga muvaffaq bo'ldi. Ukraina qurolli kuchlarining 350 nafargacha askari, 2 zirhli jangovar mashinasi va 5 avtomashinasi yo'q qilindi, deyiladi Rossiya Mudofaa vazirligi xabarida. Rossiya kuchlari Donetsk hududida Ukraina qurolli kuchlarining qarshi hujumini qaytarganini da'vo qilgan. Manbada aytilishiga qaraganda, 23 mart davomida Rossiya havo hujumidan mudofaa kuchlari 171 ta dronni yo'q qilgan. 29 ta raketani urib tushirgan. 29 ta raketalarni zararsizlantirishga ulgurgan. Rossiya armiyasining 23 mart kuni uyushtirgan hujumlari oqibatida kamida 1 million ukrainalik elektr tarmog'idan uzilib qolgan. Bu haqda BBC nashri xabar berdi. Mamlakatning ikkinchi yirik shahri Xarkovda elektr uzatish tarmoqlari ishdan chiqqan. Janubdagi Odessa shahrida ham 53 mingdan ortiq xonadon elektr ta'minotidan uzilgan. Ukraina energetika vaziri German Galushchenko Rossiyani mamlakat energetika tizimida keng miqyosdagi nosozlikni keltirib chiqarishga urinishda ayblagan. Rossiya rasmiylari so'nggi hujumlarni Ukrainaning yaqinda Rossiya hududida uyushtirgan hujumlari uchun qasos ekanini bildirgan.
Ukrayna tomoni tungi mudofa chaqirig'i davomida Rossiyaning 90 ga yaqin raketa va 60 ta dronlari chegaradan mamlakat havo hududiga kirib kelganini ma'lum qilgan. Rossiya Ukrainaning eng yirik to'g'oni Zaporojyedagi Dnepro-GES inshootiga zarba bergani xabar qilingan. Bu obyektga serialli hujumlar 8-chi bor sodir etilmoqda. To'g'onda yirik yong'in yuzaga kelgani xabar qilingan. Ukraina rasmiylari Dnepro-GES faoliyatida uzilish bo'lmaganini xabar bergan. Isroilning Tel-Aviv shahrida ommaviy norozilik namoyishlari boshlandi. Bu haqda Times of Israel nashri xabar berdi. Minglab odamlar Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahuning iste'fosini talab qilmoqda. Ular orasida 1973-yilgi urushda qatnashgan Isroil armiyasi faxriylari guruhi ham bor. Ular muddatidan oldin saylov o'tkazish va G'azo sektoridan garovga olinganlarni ozod qilish bo'yicha kelishuvga erishishni ilgari surgan. Namoyishchilar hukumat binolari oldida to'plangan. Politsiya shahar markazida transport harakatini to'sib, to'siqlar o'rnatgan. Namoyishlar Isroil va Hamas o'rtasida o't ochishni to'xtatish va garovga olinganlarni ozod qilish bo'yicha muzokaralar olib borilayotgani fonida o'tkazilmoqda. Isroil armiyasining G'azo sektoridagi Al-Shifo kasalxonasi hududida tashkil etilgan hujumlari oqibatida 170 kishi halok bo'lgani ma'lum qilindi. Bu haqda Anadolu nashri xabar berdi. Isroil rasmiylari bildirishicha, Isroil mudofa kuchlari va Shin Bet xavfsizlik otryadlari tinch aholi, bemorlar, tibbiy guruhlar va tibbiy asbob-uskunalarga zarar yetkazmagan holda hududda maqsadli janglar olib bormoqda. Arab nashrlari tarqatgan ma'lumotlar esa kun davomida shifoxona atrofida kamida 170 nafar falastinlik o'ldirilganini tasdiqlangan. Isroil askarlari 800 dan ortiq tinch aholi vakillarini hibsga olgan. G'arb mamlakatlarining keskin qoralashiga qaramasdan Isroil rahbariyati Al-Shifo kasalxonasidagi reyd davom etishini ma'lum qilgan. Tel-Aviv rasmiylari bu bayonotlarni hududda terrorchilar yashiringani haqidagi dalillari borligi bilan asoslagan. Ispaniya, Irlandiya, Sloveniya va Malta rahbarlari 22 mart kuni qo'shma bayonot chiqarib, Falastin davlatini rasman tan olinishini ma'lum qildi. Bu haqda Anadolu nashri xabar berdi. Bayonotda aytilishiga qaraganda, davlat rahbarlari mintaqada barqaror tinchlik va osoyishtalikka erishishning yagona yo'li bu Falastin davlatini tan olish ekanligini ma'lum qildi. Ikki davlat yechimisiz Yaqin Sharq mojarosi hali ancha davom etishi mumkinligi ta'kidlandi. Hukumatlar Falastin davlatini tan olishga tayyor yorligini e'lon qilib, maxsus hukumat bayonotini chiqargan. Madrid, Dublin, Lyublyana va Valletta shaharlari markaziy kommunalarida Falastin ozodligiga chaqiruvchi namoyishlar sodir bo'la boshlagan. Falastin suverenitetiga yangicha munosabat haqida dastlab Ispaniya bosh vaziri Pedro Sanchez Bryusseldagi Yevropa kengashi yig'ilishida ma'lum qildi. Unda aytilishicha, hukumatlar g'arbiy sohil davlatini tan olish borasida o'z irodasini namoyon etmoqchi. Ammo rasman tan olish qachon bo'lishi ma'lum qilinmagan. Ispaniya rahbariyati e'lon qilgan tashabbusni Sloveniya bosh vaziri Robert Golob, Malta bosh vaziri Robert Abela va Irlandiya bosh vaziri Leo Varadkar davom ettirgan. Siz dunyo xabarlari bilan tanishdingiz, voqealar rivojini esa daryo orqali kuzatib boring, salomat bo'ling.